Davom etamiz. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks moddalari sonini 12tadan 15taga ko'paytirish taklif etilmoqda. Aholi bandligi to'g'risidagi qonunga o'zgartirishlar kiritish orqali esa fuqarolarga qator qulayliklar yaratiladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi yig'ilishidagi shu kabi qonun loyihalari va vazirliklarning axborotlari muhokama qilindi. Yalpi majlis huquqbuzarliklar va jinoyatlarning oldini olish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar qabul qilinishi munosabati bilan jinoyat hamda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasini 3-chi o'qishda ko'rib chiqishdan boshlandi. Qonun loyihasi bilan yarashuv institutiga kiruvchi ma'muriy huquqbuzarliklar doirasini kengaytirish belgilanmoqda. Ya'ni ma'muriy javobgarlikka oid kodeksdagi moddalar sonini 12tadan 15tagacha ko'paytirish orqali yarashuv institutini qo'llash doirasini kengaytirish taklif etilmoqda. Birinchi navbatda sog'lig'ini qisqa muddatga buzilishiga sabab bo'lgan va mehnat qobiliyatini uncha uzoq bo'lmagan davrga yo'qolishga sabab bo'lgan badanga yengil tan jarohati yetkazish bilan bog'liq huquqbuzarlik, ya'ni jinoiy huquqbuzarlik sifatida belgilangan bo'lsa, uni ma'muriy huquqbuzarlik sifatida dekriminalizatsiya qilinyapti. Qonun loyihasi yarashuv institutining ta'sir doirasi kengaytirilishi hamda mamlakatimizda kriminogen vaziyatning yaxshilanishiga xizmat qilishi ta'kidlandi. Navbatdagi masala aholi bandligi to'g'risidagi qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi. Bu yerda gap ish qidirayotgan shaxslarning mehnat organlariga ortiqcha hujjatlarni taqdim etishining oldini olish, ish beruvchining bo'sh ish o'rinlari mavjudligi to'g'risidagi ma'lumotlarni elektron shaklda yuborish shartlari haqida ketmoqda. Shuningdek, fuqarolarda subsidiya olish masalalari va bundan tashqari ommaviy ravishda ishdan bo'shatilayotgan xodimlarda ijtimoiy himoyasini kuchaytirishga doir normalar ham Mehnat kodeksiga muvofiqlashtirib qo'yilyapti. Qizg'in bahs-munozaralardan so'ng qonun loyihasi 2-chi o'qishda qabul qilindi. Shundan so'ng fitosanitariya talablari yengillashtirilishiga oid qonun loyihasi modda-modda ko'rib chiqildi. Mazkur qonun loyihasi bilan o'simliklar karantini to'g'risidagi qonunga fitosanitariya mahsulotlarini import qiluvchilarga yengilliklar berilishini nazarda tutuvchi o'zgartirishlar kiritilmoqda. O'simliklar karantini to'g'risidagi qonunning 29-chi moddasiga tegishli o'zgartirish kiritilmoqda. Ya'ni o'simliklar karantini vularni himoya qilish bo'yicha davlat organlariga ega bo'lmagan yoki xorijiy mamlakatlarda fitosanitariya sertifikati guvohnomasi talab etilmaydigan, shuningdek xorijiy mamlakatlardan O'zbekiston Respublikasiga fitosanitar xavfi past bo'lgan karantin ostidagi mahsulotlarni olib kirishga, ularning har bir turkumiga alohida beriladigan karantin ruxsatnomasi mavjud bo'lgan taqdirda yo'l qo'yilishi belgilanmoqda. Qonun qabul qilindi va Senatga yuborildi. Shuningdek, irrigatsiya meliorasiya obyektlarini qurish va rekonstruksiya qilish hamda suv resurslarini boshqarishni raqamlashtirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan Suv xo'jaligi vazirining axboroti ham eshitildi. Vazir axborotiga ko'ra, 2023 yilda 190 ta irrigatsiya va meliorasiya obyektida qurilish rekonstruksiya qilish ishlari amalga oshirilib, vazifalar to'liq bajarilgan. Xo'sh, deputatlarning taklif tavsiyalari nimalardan iborat bo'ldi? Suv xo'jaligi sohasidagi obyektlarda davlat xususiy sherikchiligi asosida amalga oshirishdi. Jadallashtirish, takomillashtirish, shu bilan birga sohadagi raqamlashtirishni ham mukammallashtirish, ma'lumotlarni bir xilligiga erishish bo'yicha tavsiya takliflar berildi. 2024 yil uchun belgilangan chora-tadbirlar ham ko'rib chiqildi. Majlisda deputatlar tomonidan vazirning axboroti ma'lumot uchun qabul qilinib, kun tartibidagi masala yuzasidan samarali parlament nazoratini ta'minlashga kelishib olindi. Bundan tashqari, fuqarolarimizning vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirishlari uchun qulay va xavfsiz transport orqali chet davlatlarga yetib borishda shart-sharoitlarni ta'minlash bo'yicha olib borilayotgan ishlar to'g'risida transport vazirining axboroti eshitildi. Deputatlar mehnat migrantlariga huquqiy va moddiy yordam ko'rsatish mexanizmlarini yanada kuchaytirish bo'yicha qator taklif va tavsiyalar berdi. Kun tartibidagi masala yuzasidan samarali parlament nazoratini ta'minlashga kelishib olindi. Deputatlar shuningdek Hisob palatasining 2023 yilgi faoliyati to'g'risidagi hisobotni ham ko'rib chiqdilar. Hisob palatasining 2023 yildagi faoliyati to'g'risidagi hisobot tasdiqlandi va tegishli qaror qabul qilindi.